Qo'y mashinkani zo'rdan so'raganmiz. Epadan yangi model keldi. Videoga like bosib qo'ying. Bitta tanishtirib o'taman. Bo'lmasa boshladik. Ko'rdingsizlar, o'ta ham o'ziga o'yib yozilgan original Epani qo'y mashinkasi. Komplektdan nimalar chiqadi? Birinchi o'rinda o'zini ключ nabori chiqyapti. Ko'rib turibsizlar, ключ naborining ichida har xil turdagi moylari, litol, pitol hamma narsa chiqadi. Cho'tkalari ham bor. O'zining ham original xaltachasi ham. Garantiyali taloni, garantiyasi 1 yil bo'ladi. O'zini original zapas tig'i. Mana shu zapas original tig'i ham anchagina qimmat turadigan tig'da mana. O'ziga o'yib yozilgan original zapas tig'. Xo'p, o'zini perchetkasi ham chiqadi. Blok pitaniyasi. Blok pitaniyasi ham katta blok pitaniyadan 36 voltlidan bo'ladi mana. Sifati moshnisdan cho'tka qilib ishlangan. Mana bu yerdan ilib qo'yib bemalol ishlatish mumkin. Qo'y mashinkasi ham 5 shotchning motor bo'ladi, o'zini zashniklari. Ko'rib turibsizlar, polностью korpuslari metaldan ishlangan, motori 5 shotchning motor. Shuning uchun ham uncha qizimaydi ham, kuymaydi ham. Ertalabdan kechgacha bemalol 100 ta 150 ta qo'ydi ham olsa charchab qo'ymaydigan qo'y mashinka. Xarakterini ko'rsatib o'tamiz. O'zini seriyaning nomerlarigacha bor. Original Epani qo'y mashinkasi. Eslatib o'taman, garantiyasi 1 yil bo'ladi. Polностью naborlari bilan narxini 200 dollardan qilib beryapmiz. Sonlari chegaralangan. Ulgurdi. Videoga like bosib, kanalga podpiska qilib qo'yasizlar, pastda nomer qoldiraman, aloqa chiqarasizlar. Qo'y mashinkani obzor qildim, yana bitta ishlatib ko'rmabsan degan akalar uchun bitta ishlatib ko'rsataman. Ko'rib turibsizlar, ulanishlari ham juda ham oson. Stikerli bo'ladi. Bitta ulab ko'rsatib ishlatib beramiz. Ovozlari ham juda ham tiniq. Plus qo'yga 50 yetaveradi. Qo'y mashinkani ko'rib turibsizlar, o'ziga ham original tig'idan qo'yilgan. Mana bu yerdan tishini legrovka qilinadi. Buni qotirganda tishini zichligini ko'paytiradi, bo'shatganda tishni orasini ochadi. Normal holatga keltirib ishlatilaveradi. Xo'p, yog'laydigan joylarni ham birovlar tanishtirib o'tib ketaman. Qo'y mashinkani ishlatib bo'lgandan keyin bitta tozalab, yog'lab qo'yadigan joylar. Mana buni ichiga ham litol tiqiladi. Bu futulkani sug'urib, buni ham ichiga litol tiqiladi mana. Xo'p, buni yog'lab bo'lgandan keyin yana bitta yog'laydigan joyi bor. Xo'p, ishlatishdan oldin mana shu kallasini ozgina qotirib, normal yarim rezva bo'shatib olinadi. Mana bu yerga ham litol tiqiladi mana. Xo'p, qo'y mashinkamizni bitta ishlatib ko'ramiz. Ko'rib turibsizlar, ovozlari juda ham tiniq, qo'lga ham uncha vibratsiya bermaydigan qo'y mashinkamiz. Maza qilib 5000 ta, 6000 ta qo'y bor akalar ham bemalol ishlatsa bo'ladigan qo'y mashinkamiz. Narxini eslatib o'taman, narxi 200 dollardan qilib beramiz. O'shaga videoga like bosib, qo'llab-quvvatlab, podpiska qo'yasizlar, pastda nomer qoldiraman, aloqa chiqarasizlar. Videoni kengroq tarqatib qo'yasizlar.